Minecraft ligimizda mana shunaqa gigant bloklar survival qilishimiz kerak. Qani men bu yerda yashayapmanmi yo'qmi? Boshladik. Agar kanalimga yangi bo'lsanlar, albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Bu men uchun juda ham katta motivatsiya bo'ladi. Kanalimga agar tezroq 50 ta obunachi bo'lgandan keyin men Telegram kanal ochib, hamma modlarni o'sha yoqqa tashlayman. Короче, sizlarga maroqli xordiq tilayman. Boshladik. Birdan boshlayman. Birdan yomg'ir yog'maydi. Mana kelasini qolib kuchayadi. Ko'paytiramiz vashita. Xo'sh bola, bu videodagi maqsadimiz fullni temir bronza bo'lib, keyin shtobi menimcha 3 ta orolga boramiz. Menimcha 3 ta da, 3 ta maqsad, ikkita maqsad qilamiz. Birinchi bo'lib temirli bronza, undan keyin yana 3 ta orol. Xo'sh, короче, mana yoqqa kiramiz. Oy. Mazzami sizlarga. Xo'sh. Buni nima bu? Juda ham zo'r narsalar borki. Xo'sh, mana shularni o'zini ekib qo'yaveramiz. Xo'sh. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Xo'sh, buni ikki chalaq bitta keyin mana yoqqa bitta ikkisi bo'lganimcha. Xo'sh, buni xo'sh mana yoqqa qo'yamiz. Xo'sh, endi nima qilamiz? Endi ana daraxtli narsaga borishimiz kerak. Mana shunga daraxt borgan. Xo'sh, короче, endi mana yerga kiramiz. Xo'sh, endi mana yerdan picha blok olamiz. Mocha qoldiringlar. Stiker qani ko'ramiz nima bo'lar ekan. Bu YouTube ahliga kim ko'p ekan, Barsami Realmi? Albatta Real yutqazibdi-yu, mayli. To'g'risi o'zim aytsam, o'zim Realman bolalar. Kim Real emas bolalar bu dunyoda? Men mana unaqa bloklarni qo'yishga o'laman hozir. Shuning uchun sekingina qo'yaveramiz. Men Bedrock Edition'da o'ynayotganim esimga, uni qo'rqa holda mana unday qo'yaman bolalar. Men nimadan qo'rqaman? Men kimsan, Kenzo bo'lsam. Nimadan qo'rqish kerak? $200 qilib bunday qo'yamizda. To'g'rimi bolalar? Mana unday qilib beddan 5 ta daraxt olsam yetadi menimcha. Keyin toshga borish kerak. Toshni qayerdan topamiz bilmayman-ku. Bir baloq qilib topamiz. Xo'sh. Короче bolalar, o'zi nima desam? O'zi videolarim yoqibdimi, yoqmayaptimi? O'zlaridan so'rasak. 5 ta ham bo'lib ketdi daraxtim birdaniya. Xo'sh, endi mana yerga qo'ysa yetar menimcha shuncha daraxt. Qaytib kelaveraman. Bundoq qilib, bundoq qilsa-da, bundoq qilib keyin o'tsa. Bolalar, men sizlar zeriktirmagan holda bir ikkita narsalar aytaveraman. Короче, hozir biza mana bunaqa taxtalarni, mana bunaqa daraxt taxta aylantiramiz va keyin qiladigan narsam bitta verstak, birinchisi, keyin 8 ta palka. Men o'zim survival rejimni, birinchi rejimni aytib beraman. Keyin nima qilamiz? Keyin kirk yashash kerak edi, toshdan nima bo'libdi menga. Shunga yaqingina toshli narsa bu. Xo'sh, nima bu olimga yaqinroq? Ne bor ekan, lekin bu qiz zombini iti bu. Shuning uchun bu yo toshli narsa yo'qmi yaqin atrofingga? Hozir bolalar yana bir qidirish kerak to'g'risi. Balla davaycha ana yoqqa boramiz. Mana to'g'rimizdagi taxtaya. Xo'sh, короче, yana loy olishga to'g'ri kelar ekan. Mayli, bizdan nima ketdi bolalar? Bu safar tepani olamiz. Tepadan bir stak. Bolalar, короче,
men keyin kamerani qo'shaman bir stak olgandan keyin nima edi? Короче, hozircha video stop qo'yaman. Xafa bo'lmaysizlar. Xo'sh, bolalar, mana o'zim ham yig'ib qo'ydim daraxtlarni. Endi sizlarga ko'rsataman nechta yiqqanimni. Yo, bir stak yig'dim, o'sha yerda bir stakka turtib ketdi. Bolalar, men to'g'risi o'zim ham qaraganman bu yoqqa. Lekin men bu yoq anchagina tekis bo'lib qoldi. Mana bu yerda qiyshiqliklarni obodga olmasam mayli. Xo'sh, bolalar, keyingi qiladigan ishimiz bo'lsa, voy, ertalab bo'lib qorong'i bo'ldi. Lekin yomg'ir vashi asabga o'ynayapti, to'g'ri? Yog'masa nima qilay ekan-a? Bolalar, mana shu kartani o'ynaganlar bo'lsa, albatta kommentariya yozib qoldiringlar. Men o'ynagan borishga imkonimiz yo'q. Xo'sh, mana yerdan o'ta. Qo'lim ham qiyshiq, oyog'im ham qiyshiq men. Shuning uchun tinchgina mana bunday qilib ketaversang. Ertalab bo'libdimi, yomg'ir tindimi? Arqamdan bir ikkita kamonchi, pamonchi deganda yo'qmi? Короче, mana bo'ldi. Xo'sh, voy, bu yoqqa jum bor ekan bolalar. Biza aldashmagan ekan bu yoqqa. Kelinglar deb. Jum bor ekan bolalar, ko'rdinglarmi? Ko'zim o'tkindirman. O'tkirda. Oz olamiz, kravat bitta. Lekin rangi boshqacha rang bo'lib qoldi-yu. Bizga bo'laveradi, nobdi rangi bo'lsa ham. Mana uni olib ketsa, okey, endi pastga tushish kerak. Bir bola qilib. Xo'sh, F5 qo'shib. Xo'sh, bironta bitta mob degan narsa ham beqish qilib. Xo'sh, bog' bo'lsa ham, yo'q bo'lsa ham bizga farqi yo'q. Xo'sh, bo'lmasa, eqqish qilib tosh bo'lsa bo'laman. Boramiz. Bolalar, videodagi orqa fondagi ovozlar agar eshitilsa, sizlardan ming bor uzr so'rayman. Chunki endi hamma youtuberlarda bo'lib turadigan. Yaxshi. Bu kirganda foyda yo'q ekan. Yo, bunday bu yoq kelsin. Kamonchi bo'lsang ham, boshqa bo'lsang ham, yondim. Cho'la bir sadan 10 ta o'lmasligim kerak. Yo, mayli bolalar, 5 ta qilamiz. Chunki 10 marta o'lish bitta videoga botli deyishida bolalar. 5 ta qilaylik hozir. Lekin bizga farqi yo'q. Bundan keyin men sizlarga va'da beraman, bundan keyin bir marta ham o'lmayman vasha. Короче. Ichki xotirjamlik, tinchgina o'tamiz. Rekord bolalar, rekord. Oddiy yo'lda yurolmaydi-ya. Endi men bunaqa shift bosib yurishim kerak. Yo'q, hali biz o'zbekmiz, biz yugurib yurishga arziymiz bolalar biz vashi. Mana bunday qilib, mamlaqalardan qochib, bundoq qilib, mamday qilib, ya shakar qamchi yaxshi. Bundoq qilib, ham shakar qamchi ichida yashirinib chokiz qilib urib, qochib, yo bani shakar bilan qoch, o'lasan. Xo'sh, sandiq bor ekan. Sandiqqa birinchi yo'q. Kimga karilib qo'ydingiz? Endi chista bolalar rekord qo'yildi. To'xta, endi men sen ko'rsaman. Asam o'ynaringlar sizlar. Bu yoqqa. Tapor bo'lmi? Tapor zo'r. Tapordan zo'ri yo'q bu o'yinga. Lekin tosh ko'rmadim, nima qilaman yoqqa tushib bilmayman. Bu yoqqa. Hozirgacha tirik bo'lgan bo'lajim. Bu yoqqa. Endi bolalar ohistalik bilan tushishga harakat qilib ko'ramiz. Mana bunday qilib mosa o'siramasdan mana daraxtlarni chopib, ana bolalar zo'r tushish bo'ldi. 2000 darajali gradus tushishi bu yoqqa. Bu yoqqa ana 3 ta ana. Qiynalib o'ldi bacha. Tosh, ko'mir bor, tosh yo'q. Mana unacha nimadir bor. Nima bor? Yo'q bunacha, hech narsa. Hatsa mana ovqat bergan bolalar uni. Sandiqda nima? Sandiq. Qo'y bo'ladimi? Qo'y. Yo, bana ikkitasini o'ldirsam, ikkitasi qolsa qolganini ko'paytirishim mumkin. Da bolalar, keyingi qilgan ishimiz bo'lsa, qiladigan ishimiz bo'lsa, mana uni olish.
Valla bu videoda iloji boricha kesmaslikka harakat qilaman. Chunki shtobi nima bo'lishi mumkin. Balkim qiziq joylar bordir, balkim video sizlar ko'p bo'lishini xohlaydirlar. Qadam bilan odam. Bo'ldi, valla maqsad qilaman, mana shu videoni 18 minut qilaman. Biz hozir necha bo'ldi? 6 minut bo'libdi hali. 12 bo'ldi, vaqtim bor ekan, vaqt bor ekan. O'sha birinchi bo'lib monordan endi chiqishni o'ylash kerak bo'ldi. Taksi chiqaverib, biz dakansa chiqib. O'zbeklar dakansa chiqavergan bo'ldi. Bitta ham qolib ketadimi, noinsof. Yo, bagida qaranglar bu. Wow. Vashi. Bechara, endirmen. Buni qara. Opa. Yo, bilmadim men, buzilib qoldim bu. Mayli. Hozir mana uni oldiga borib, non yasaymiz bolalar bir ikkita. Xo'sh, bundoq qilib, nonni ham olib bo'ldik. Endi bo'lsa toshga qarab ketish kerak bolalar. Buni ekmaydi. Do'j bo'lib tosh. Qayerga qabargan bolalar tosh. 2 minut bo'libdi-da. Davay. Chayqalmasdan bor. Xo'sh, qaysi tomon borib, bu yoqqa tosh bor. Bu yoqqa ham bor, do'ychi bolalar, bu yoqqa bor. Keyin menimcha TNT o'tib ketishimiz oson bo'ladi. Ikki tomonlama foyda o'ylash kerak-da bolalar. Qo'yib bo'lachiydik. Qo'yolmayman nimadir. O'xshaychiydi. Endi anaqa qo'lim yetadimi-da. Yetadi. Endi bolalar verstak qolib ketibdi. Mayli bolalar, bitta verstak jalkam yasab olaveramiz, bizga farqi yo'q. Biz axir o'zbekmiz. O'zbeklik uchun dunyoga ko'rsatish kerak. Charlab borsin. Chet elliklar ko'rib bolalar. To'g'rimi? Xo'sh, endi bitta kirka va temir qidirish kerak bolalar, prosta. Temir blokdan topamiz. Temir blok lekin yo. Nima balo bu? Yo, temir blok. Yo, bo'la ko'rasizlar, temir blok mana yoqqa. Yo. Men TNT olishni o'tamasam, temir olishni o'taganman bolalar bu yoqqa. Vashshe bor. Bu yomg'ir bir 2 kun yog'di-da shu, 1 kun, ikkinchi kun ketyapti. Daychi bo'la tezroq borish kerak bu yoqqa. Bolalar yana qo'rqadi, o'tirib qo'yadi demaylar, chunki men oldingi videolarim ko'rganlar bilan qanday tez qo'yib o'lib ketganimni. Anaqa qo'yishga qo'lim yetadimi nima balo? Osh. Bu fillar paydo bo'ldi mana yoqqa. Brat qanday? Bu bolalar anonisi paydo bo'ldi. Nima edi nomi? Bayroqchaligi. Bayroqcha deyman bolalar, sizlar nima deysizlar? Buni ham albatta kommentga yozib qo'yinglar. Yo, hamma narsani kommentga yozish kerak ekan deb o'yla. Eng nima shedevr videolardan bittasi bo'libdi. Fresh video TNT. Hamma joy TNT bilan o'ralgan buni. Har bittasi 9 tadan bersa, 3 tasi nechta berar? 3 tasi 9 kere 36. 36 ta berar. 4 tasi 36 ta berar, ha. Mana 36 ta yaxshi. Bronyaga ham yetadi, boshqa narsaga ham yetadi. Har ehtimolga qarshi yana bitta olsak. Temir blok ham. Temir. Mana. Brat qarang, meni o'tsiz o'ldiraman lekin brat. Mana narsalarni tashlayver. Tashlayveraman dedim. Qo'yaman-ki nabaratman. Yo, buni shakar. Xo'sh, mana bunday qo'yib, tepda bir qilib chiqib olsak. Bitta jurni olib, tayimizga qo'yib, u ba'zida o'tirgan qilib qo'yish kerak ekan, keyin qilamiz. Endi verstak, xo'sh, fulni temir bronya bo'lamiz. Nechta orolga bordik bolalar o'zi? Biza?
nechta orolga bordik? Xo'sh, bitta skelet, ikkinchisi tosh, uchinchisi tent. Yo'q, vallahi 4 ta orolga borib qo'yibmiz. Молодец. Bizga yetargani yo'q vallahi. Ana, Minecraft'larning eng yaxshi, eng zo'r ko'rgan, eng yaxshi ko'rgan nima moment mana shu. O, maza qilasizlar ya vallahi. Короче, vallahi ana shuni edit qilib chiqarib tashlayman shortsga. Короче. Xo'sh, keyin to'xta. Men temirdan anov yasamadim-ki. Har xil narsa. Cho'p yasaymiz buni hammasiga hozir. Menga anov ham shit kerak. Butunlay himoya uchun. Cho'p qani? Cho'p yasashni o'zim bilaman. Mana unday qilib yasalar. Yana ikkita, yana bitta. Ana 14 ta 7 ortari bo'lib bizga. Bunday qilamiz va tapor, qilich, keyin kirka, keyin lapatka, qanday eshitmasin, keyin taqirmi? Daychi shit bitta. Ikkita temir qolibdi. Keyin buni aylantirib qalqon yasaymiz. Qalqon emas, mana unaqa taqirda. Xo'sh, bo'ldi. Keyin uxlayveramiz bitta. Bo'ldi, короче, ko'rdinglar qanday kuchaydim men. 3 ta orolga bordim. Keyin nima edi? 3 ta orolga bordim. Keyin fullni temir bo'ldim. Shu bilan bolalar videoni shaqa tugatamiz. Ikkinchi qism chiqishi uchun mana shu videoga mayli kichkina youtuberlarni navbatga olgan holda 7 ta like. Juda kammi bolalar, lekin 7 ta like chiqishi bilan ertasi kuni yoki o'sha kuni videoni nima edi o'sha narsa chiqadi, короче. Menimcha tushundinglar. O'sha mana shu videoning ikkinchi qismi chiqadi bolalar. Skyblockdagi narsalarni ham chiqaraman holi. Короче, bolalar ko'p gapirmayman. Hamma xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.